Остановка bo'lmasa beraman, keyin bunday deyman. Bilaman, bir zo'rga qilishni bilmaydi. Ey xaloyiq, mana Omon bobomning o'g'li Yulmurod akam duo so'rayaptilar. Hoji bobo, bir duo bering, Allohim dardlariga shifo bersin. Akamning ham umri uzoq bo'lsin, opam bilan baxtli bo'lsin. Doim shu Allohdan nima niyat qilgan bo'lsa, niyatini Allohim bersin. Yuzingiz yorug' bo'lsin, akajon. Bolalaringizning baxtiga 100 ga kirgan ham hassasi yarim davraning to'rida o'tiring. Amin. Mana mehmon kelsin. Qog'ozi bilan jo'natdi. Ey xaloyiq, har kim har narsa deydi. Bu madaniyat mahallasi mana yillar 83 83 yil ukalarimizning nomidan ham 500 ming mehmon keldi kino. Hoji bobo. Ha, hoji bobolar. Bir duo qiling. 83 Qog'ozi bilan jo'natdi. Ey xaloyiq, har kim har narsa deydi. Bu madaniyat mahallasi mana yillar 83 83 yil ukalarimizning nomidan ham 500 ming mehmon keldi kino. Hoji bobo. Ha, hoji bobolar. Bir duo qiling. Kirpi polvon yiqildi. Bo'ldi, bosgan bo'lsa borg'isini oladi.